Daha sonra olup var. Lakin de o şu funksiyonu kuruş için, funksiyonu işler için olduğunu yani içki strukturunu yaşayarak basılı kuvarışımız gereği böyle. Sekir Rarus'tan. Hop, değil mi? Şimdi bugünkü dersimizde biz sizler bilen kuyudaki malumatlarla tanışalımız. Yani o şu web sitelerde hasıl kılıç strukturlarını görüyoruz. Bunlar üstündeki ameller, adminkeler diyen değerli turu bulduk faydalanış için. Şimdi bir vasıtana şunu bir faydalanış tahtaki sayt turunuşu da işletiş ve önce mas halatdeki jarayonlarda demek hasıl kılıçtı demek kurgu tam. Şimdi birinci asosiy tanışışımız gerekiyen narsalardan biri bu web saytda obratnaya yetkazadigan narsa bo'lishi kerak hamma veb saytimizda, ya'ni qayta aloqa deb nomlangan qismimiz bo'lishi kerak. Bugungi darsimizda ana shu qayta aloqa qismini qanday qilib tashkil etamiz degan savollar bütun tartibiga qo'yamiz. Ya'ni qayta aloqa qismi bu nima? Qayta aloqa qismi bu endi nafaqat bu qayta aloqa bo'lishi mumkin, boshqacha holatlarda ham bo'lishi mumkin. Veb saytni foydalanuvchilarini foydalanuvchilar tomonidan bildirilgan fikrlar, o'sha deyli fikrlar asosidagi demak, shu fikrlarni saytda demak egalariga yetib borish qismini demak tushunamiz. Shu bilan birgalikda biz qayta aloqa qismini hosil qilishda qayta aloqaning o'zi oddiy narsa. Shuni yozilatda ta'minlab bilmasalarda bazaga yozib qo'y. Lekin ana shu qayta aloqa qismiga javob berish qismi, u bilan demak ishlash mexanizmlari ozgina boshqacharoq usullar bilan demak talab qilinishi kerak. Demak, men birinchi ishni nimadan boshlayman? Birinchi ishimizni ma'lumotlar bazasini hosil qilishdan boshlaymiz. Demak, Web9 va işte mana users degan tablitsamiz ham bor ekan, ma'lumotlar va hokazolar turibdi. Demak, biz tablitsani yaratamiz. Hosil qilishimiz kerak bo'lgan tablitsamizning nomi aloqa degan tablitsa. Tablitsada nimalar bo'lishi kerak? Tablitsada biz tomonimizdan demak beriladigan ma'lumotlar, ya'ni foydalanuvchilar o'zini familiyasini, sharifini, pochtasini, xabarini, matnini, xabarini demak jo'natish kerak. Bundan tashqari endi bizda bo'ladi yana qo'shimcha maydonlar va hokazolar bo'ladi. Demak, biz shartli holatda 7 ta maydonni hosil qilyapmiz. Aytirib to'ldirib ketamiz. Demak, bu maydonlarimiz birinchi navbatda ID ustuni, kim tomonidan xabar berilayotganligi ustuni, undan tashqari o'sha odamni elektron pochtasi, xabarni title i xabarni demak o'zi. Va bundan tashqari biz mana shu xabarga beriladigan javobni hamda demak tiklarni qo'yib chiqamiz. Familiya ismi sharif varchar, email varchar, varchar, tek tek. Endi men shu savol javoblarni bitta mantiqiy shartli maydon qilaman. Masalan, chop etish degan bitta poyla qilaman. Chop etish degan poyla bu shunaqa poylaki, masalan saytda ko'rsatilgan faq degan narsa bor. Nima degani faq? Saytlar kirsani faq deb qo'yadi. O'zi nima degani faq? Demak, o'sha savollar javoblari, demak, foydalanuvchi tomonidan berilgan savollarga javoblar. Bu ko'rinadi. Demak, biz mana shu joyda endi saytda hamma savolda ham agar biz hozir o'shini logikasini aloqa degan jadval bo'ladi. Kim nima savol bersa, berilgan javob bilan o'sha yerda chiqarib qo'yasan degan logikani qiladigan bo'lsa, bittasi bir oyda nechta pul olasiz degan savol bo'lsa, u javobga administrator javob yozib bersa, u javob ham hali joyda chiqib ketib qoladi. Biz shuning uchun bitta chop etish degan bitta mantiqiy maydonda hisob qilamizda qaysi xabarlarga qaysi xabarlarni chop etmoqchi bo'ladigan bo'lsak, bu xabarlarga chop etish joyiga bir qo'yib ketamiz, boshqa xabarlarga avtomatik holatda 0 ni qo'yib ketishimiz mumkin bo'ladi.
Ana endi farqli maydonlarimizni hosil qilib oldik. Bitta bu chop etish faolmalchani 0 yozilishi kerak. Javob null yozilishi kerak. Faolmalchani ya'ni hech nima yozilmay ketish kerak. Biz bu blokni mana after increment va sahranit sonini yozmoqman. ID 8 tali bu 3 tali Demek bana bizde aloqa deb nomlangan ma'lumotlar bazasining jadvali hosil bo'ldi ve endi mana shu jadvalda ishlash mexanizmini birgalikda ko'rib chiqamiz. Demek ben saytda o'zimizning mana admin faylini ham hosil qilib olaman. Index.php ni hosil qilyapmiz. Index.php ni link bilan demak biz Bootstrap CSS hosil qilib olyapmiz. Site container Xo'p, demak biz mana kolektorimizning ichiga hipersilkalarimizni joylashtirib ketyapmiz. Masalan, Helloning ichida Ahref bilan masalan xabar yuborish degan ma'lumotni beryapmiz. Li o'sha aytganimizdek answer questionni beryapmiz. Va so'roq masalan m teng xabar yuborishga bu yerda so'roq m teng nimaga Mesela fakta deb yozib qo'yamiz. Endi mana 8 da endi biz ishlaymiz. Demak, struktura juda ham oddiy. If 7 ta kelayotgan m x b ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu ishlar bajarilsin. Agar 7 ta kelayotgan m fakta teng bo'lsa ishlaydi. Demak, bu yerda bizda Çıksın Böyle Send Message Bu ikalası nime? Mahsus nime funksiya Ve biz saytımızı boş kısmıda Web saytımızı hemen şu boşlangıç Faaliyatı da Include yordamı da Function php Nime faylı nime Ve bu faylı mən yaratib qo'yaman. Sahifani demak saytda ochadigan bo'lsak, mana 17-dars kirdik, xabar yuborish haq turibdi. Xo'p, funksiyani yaratishni boshlaymiz. Funksiyani yaratishni boshlashimizda biz mana shu holat bo'yicha mana ikkita funksiya yaratdim. Demak, birinchi manda kelayotgan funksiyamni nomi bu xb degan funksiya. Xb degan funksiyani demak ko'rinishi juda ham oddiy. Bu demak bizga formani turib formni berib hozircha getda ishlayveramiz. Input type text demak name bizda bor bo'ladi. Familiya ism sharif. Ko'rinishlarini ham endi bemalol o'zlaring qilib, bunday yaratib ishlab ketaverasizlar. Demek familiya isim sharif nima bor? Email bor. Title bor. Nima bor? Text area bor. Nima kerak bas? Javob tu boshqa narsani berilmaydi va input type submit bor, name bor. Mana shu joyda bitta nozik joy bor, ana shu joyga yaxshilab qarab turing. Qaranglar. Men saytda turib, saytda turib aytayapmanki, get orqali m kelsa xb degan funksiyani ishlatgan.
degan narsani beryapman. Endi mana o'z joyida mana xabar yuborishni bosdim. Send message ham yozib qo'yaylik. Bu funksiya yo'q, degan xatolikni chiqarib beryapti. Mana o'sha narsani demak men yozib qo'ydim. Mana xabar yuborishni bossak biz mana xabar yuborish degan tugmani bosadigan bo'lsak, bizda dasturda funksiya xabar yuborish holatini demak keltirib chiqarib beryapti. Nimaga call tur yopildi? 8 mana o'z joyida mana bizda xabar bor turibdi. Endi biz mana xabarlarni yozyapmiz. Tasavvur qilasiz. Mana bu narsa elektron pochta bo'ladi. Ma'lumotni jo'natadigan bo'lsak, ma'lumot kelyapti va kelgan joyda bizda nima yo'q? Mana pish bor, email bor, tt bor, title bor, email bor, title bor, content bor. Nima yo'qolyapti? ID'ni o'zi qo'yib oladi, yangi kiritdi. Saytni boshiga kelsak xabar yuborishdi. Mana u narsa yo'q bo'lib qolyapti. Qaranglar, men ko'pchilik shu joyda ko'p adashadi. Mana u joyga men formadan keyin hammamiz o'rganganmiz, mana u joyga yozamiz. If set get s1 echo masalan kiritish deb prosta da yozib qo'yibman. Natijada saytni mana men bosh ishga tushiryapman. Turibdi, xabar yuborishni boshlayapman, ma'lumotlarni beryapman, informatsiyani berib, bitta o'keyni bosib olyapman, pochta boshlayapti. Xo'p. Sabachka qarantin o'tiru. Bitta ma'lumot jo'natyapman. Bu ma'lumot kelyapti, faqat biz aytgan joyga kelmayapti. Qaranglar, bu ma'lumot kelayotgan joyda bizda mana bu narsa yo'q bo'lib qolyapti. Ya'ni bu m degan o'zgaruvchimiz nima bo'lib qoladi? Yo'q bo'lib qoladi. Natijada funksiya send message degan funksiya qaytadan ishlamayapti. Bu o'ziga qaytib qolyapti-da bu funksiya bizda nima bo'lmayapti? Amalga oshmay qolyapti. Bu juda ham katta nima? Muammo. Aynasa biz hali ichma-ich kirib ketganimizda hali hamma to'g'ri yozgan. Hozir bizda funksiya to'g'ri yozilgan, to'g'ri ishlashi kerak. Lekin bizda o'sha m degan o'zgaruvchi mavjud bo'lmaganligi uchun bizda shu holat yuzaga keladi. Bu muammoni bartaraf etish uchun siz input type. Yo, bitta usuli. Nima qilish kerak? Addelni funksiya qilish kerak. Send message degan aloqada saqlash degan aloqada funksiya qilish kerak. Bu bizni hozir qanoatlantirmaydi, chunki save degan yana bitta yangi funksiyani ochishimiz kerak. Ikkinchi usuli esa biz o'sha input type hidden qilib turib, buni name'ini m turib value'sini xabar qilib yozamiz. Natijada mana biz xabar yuborishga bitta bosdik, mana keldi. Ma'lumotni berdik, rru. Ma'lumotni yozdik va okeyni jo'natsak, mana ma'lumot yana full funksiyaga tushib, o'zi kiritib bo'ladi. Ya'ni biz saytni o'sha qismiga kerakli bo'lgan menyu qismiga o'tib oladigan joyimizni saytdan o'sha qismiga tanishib oladigan demak elementimizni bevosita ana shu joyda ko'rsatib belgilab o'tishimiz talab qilinadi. Shu joyi esdan chiqmaslik kerak. Endi bu yog'i juda ham oddiy. Global connection insert into nima edi ota? Aloqa. Aloqani ham polyalarni ko'rsatasiz. Fish, email, title, content, vaqt degan maydon qolib ketibdi hammasidan ham bizga kerak. Savol vaqti deymiz.
Cevap vakti diye Allah da yani bir tane adam var. Çünkü savaşla hesabatı cevap verirli yaptı diye nasıl? Ve demek ki ve o yüzden malumatlarını kurtarmış. Demek bizde kelepçe malumatlar F, G, T, G, pişt kabul kovaladı. Y, G, T, M, yılı kabul kovaladı. T, taytılı kabul kovaladı. Ve C, kantenini alıp olmuş. Şu cahada cüzde kuşar buluşan kere. Bu kısmı neyem kursatı buradayız. Demek fişke F'ni yaz. Emelge Y'ni yaz. Bünge F'ni yaz. Ve kantenki kısmını yaz. Eğer beraber MySQL'i query connection of SQL bunu tamamız bacaramız. Ve ana şu halat bacarılıyor ne ki? Mesela if r mevcut bulabiliyor musa? Malumat kirtildi diyen strukturların halka falan. Neticede ana biz görebiliyor bu şey? Haber bir var çekirdik. Mesela azimler. A sabahçı mail tuttu. U test salonda ne hata oldu ha vaxt hop getdi ana nə oldu na hop getdi hop getdi o MySQL query or die MySQL die S vaxt dedim mi? Yo, S vaxt dedim. S vaxt dedim. Cevap vaxtı yok şartlar. Yani işletilen bu şey malumat kırıldı. Bazen bölümlerde gruplarımız yani malumat çıktı. Cevabına top etişi no, cevap vaxtı yok. Şu harapiyete çıktı. Bunu yani uzayın körüp alışanım için. Bu yerdeki bitti muamma şundan ibaret ki mesela ben haberde ne oldum? Bu real mi? Haber bir borçlu baktım. TTT, YGY, Sabahçı, MMRU. Bunlarsa. Bu durum bana şu doğru. Ben hemen çok kire malumatı koyup ettim. Hemen. Hangi tipte malumat koyup getir, cümlet edin bulsam, bana bunu nümakla yaptı, alaka edin cümlet edin, bana yazgın malumatları sıkı yaptı. Son nirazmı, törmü 720 atıyor, bu soru için. Şimdi bundan taşları bizde. Yine bir daha olet var ki, azra koyup biz. Mesela bana çünkü malumat koyup cümlet edin. Ben de hani hatalı çıkardım. Altı mesela ben Jonathan etken neredeyse 65.000 kilobaytki yetip bari etken yok. Lekin submitted URI to large der. Yani ben o site'de bu açık usulü bu. Açık usulü bir şey bana sığmıyor böyle. Bu yine göze BHP dersleşimde kletken fayetlerinde etibarlı karakter veriyor neredeyse. Buna kadar çok da malumatlarla posta Jonathan. Çünkü o malumatı get sığdıra olaydı, get sığdıra olmayıydı baş. Fakat saytdan URL, manzarası ilişkin çoxta bu kitabı. O URL da şunca nasıl geçişe doğru getip olaydı da. Şimdi için fail tipi deyi, öyle kodda kök günü metin tipi deyi, daha kez o başka malumatlarda hemen sana imkaniyat var uça biz nakilişimiz gerek. Pusmuyor, nümetimiz gerek. Joylarda bir karar soruluydu. Gerek bana yani URI to large diyene yani, o şey malumatı sığdıra olmayabdı diyen hala. Mesela azı mesela ben köpte şovardım ama azı mesela üçe malumatlar tuttu. Bu malumatlarda malum bir kısmını oturuyor. Malum bir o şey nümesi yok gelinse, derecesi yok gelinse bunda indi bu malumatlar bunda yanlar çok zor olurken
Maxsus ortiqcha demak kerakli bo'lgan qismdagi ma'lumotlarni o'chirish bilan demak amalga oshirish mumkin. Bundan sodirsa kerak. Bularda mana ma'lumot sifatida saqlab qo'yaveradi. Ularga ham qarab amalga oshiramiz. Nima savol bor bu qism bo'yicha? Hali Hop, endi keyingi qismimiz. Ali, nimani qachon o'tdik? Multi-userdi. 15 ta indeks ekan, shuni olamiz. Hop, login PHP ga kira olamiz. Mana u nima borligi uchun nima qilmayapsan? Tayyoraligi. MD5 mida bu? MD5 mana login parol. Bunaqa bo'ladigan bo'lsa admindagi index.php ga o'tib ketdi. Index.php. Aslida hozir adminga yozib qo'ydim. Endi bizda mana tayyor user tablitsamiz bor. Userda admin1 degan login parolimiz bor. 17-chi darsda ichida login php'ga kiramiz. Admin1 deb yozib ko'ramiz. Adminga o'tib ketyapti. Vaqtdan yutish uchun buni qaytadan qilmadim. Ya'ni login parolni terib administrator oynasiga o'tib ketadigan holatda amalga oshirishi kerak. CSS ichida bu strap CSS va buni demak eng boshlang'ich qismida bizga qilish kerak bo'lgan narsa if session nima edi orqa session admin id ekan if session admin id bo'sh bo'ladigan bo'lsa buni demak header orqali location joylashuvini bitta orqadagi login php'ga o'tkazib yubor degan holatni berib qo'yamiz. Bu degan adminga yozamiz. Hozir mana loginda turibdi. Mana administratorga to'g'ridan to'g'ri o'tib qolyapti. Agar administratorga o'tmagan bo'lganda edi, unda qator muammolar boshqa holatlar chiqaradi. Endi bu tarafda ko'rsalaring administrator uchun tayyor anaqalar bor, o'zini haligi shablonlari bor. Administrator u bu ishlarni qilishi va hokazo shunga o'xshagan holatdagi yechimlari mavjud. Containerni e'lon qilamiz. Row e'lon qilib turib, mana ko'rdi. Endi adminkani ham sal osonroq qilsalaring maqsadini o'qib oxiri masalan so'roq m teng masalan savolni yozib turib masalan xabarlarni yozib qo'yishim mumkin. Natijada mana xabarlar degan narsa bo'ladi. Bu yerda mana yozaman if set getm savolga teng bo'lsa xabarlar degan yani funksiya ishga tushdi va ushbu funksiya ishlashini biz alohida administratorni o'zida masalan admin f degan yani php fayli hosil qilib olishimiz funksiyalarda va bu yerda administratorni funksiyalarini alohida qilib yaratib ketganimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Adminkani o'zida esa mana admin indeksida esa biz mana nimalardan keyin bevosita include yordamida admin f.php degan faylni yuklab olib ketaveramiz. Har holda 25 ta php yopilmadi. Mana demak issetda shart berib bo'lmaydi to'ppa-to'g'ri. Mana shunga teng bo'lsak beramiz uni. Man hozir xabarlarni bossam, hozir hali bizda xabarlar degan funksiyani yozganimiz yo'q.
ana o'sha demak funksiya ishlashi kerak bo'ladi va men buni adminga ham function xabarlar sifatida mana yozib qo'yishim mumkin bo'ladi. Xabarlar degan funksiyani ishlash jarayoni juda ham oddiy. SQL zapisi select industry from aloqa. Demak ketma-ketlikda bu aloqa degan funksiyamizda bor bo'lgan hamma ma'lumotni o'ziga oladi. Bu ma'lumotlarni olgandan keyin zapros bajarilgandan keyin bizga mana shu joyda bitta oddiygina tableda e'lon qilib while yordamida demak ma'lumotlarni birma-bir demak ko'rsatib chiqarish kerak bo'ladi. Mash process away r SQLi association degan holat bo'yicha ketadi. Bu yog'i demak tr va mana shu tr'dan keyin demak men td qismiga demak ma'lumotlarni chiqarib ketaman. Demak rowdan birinchi bazada bor bo'lgan aloqa jadvalida kelayotgan demak bu odamni fishi emailini demak keltirib qo'yamiz. Demak fish email ve savol vaqti degan demak maydonlarni yozib o'tamiz. Bu maydonlarni yozib mana TR'ni yopib qo'yyapmiz. Natijada mana administrator kirsa va administrator oynasi bunday turadi. Xabarlarni bossa mana kelgan xabarlar ro'yxati ko'rinib turadi. Uni keyin yana nima qilish mumkin? Faqat nima javob berilgan xabarlar, javob berilmagan xabarlar degan ma'noda ma'lumotlarni qilib, ko'rsatib, yaratib borsa bo'laveradi. Nima savol bor mana shu joygacha? Ularning hammasiga. Endi keyingi masala bu yerda mana. Bizda hozir mana javob turibdi. Endi bunga javob berish. Javob berish juda ham oddiy. Metga hech o'qilmadi. TD qilib turib. Hipersilka qilamiz. Oxiri hipersilka masalan so'roq bizda M midi? M barobar masalan javob berish degan funksiyaga IDsini demak birgalikda uzatib yuboramiz. ID teng row id degan nima ma'noda ma'lumotni hosil qilamiz. Va bitta axrif yopiladi, javob degan narsa hosil bo'ladi. Va buni natijasida demak biz saytni ko'radigan bo'lsak, saytda axrif kechroqli qilib nimalar beriladi? Klasslarni masalan button, button info ichiga chiroyli qilib ikonkachalarni qo'yib qo'yish mumkin. Demak, mana bu xabarga foydalanuvchi administrator javob bermoqchi bo'lsa, mana javob berishga o'tib ketish kerak. Buni bossa bu joyga, buni bossa bu joyga o'tib ketishi kerak degan struktura bo'yicha ishlaymiz. Qanaqa savol bor bu bo'yicha? Savol yo'q bo'lsa, Navro sizga savol. Menga faqat mana shu joyda hozir hamma javoblar chiqadi. Misol uchun mana javob berish degan knopkani faqat javob berilmagan savollar uchun qoldirishim kerak bo'lsa. Misol uchun hozir bazada shartli holatda degi mana birinchi savolga OK degan javob berilgan tasavvur qilaylik. Hozir bizda mana bu holatda mana ishlasak bunda ham turibdi. Endi mana shunaqa narsa qilishim kerakki oldin javob berilgan bo'lsa u nimaga yozilmasin, yani knopga chiqmasin, boshqalarda chiqsin. Nima shart yozamiz dasturda? Javob berilganlarga yo'q, hamma xat chiqursin, faqat ana javob berish degan knopka faqat javob berilmagan savollarda chiqsin. Qanaqa qilamiz? Oxiriga yozib qo'ying. Xo'p. O'sha bilan ishlamoqchi. Agar OK bo'lmasa, shart berishim kerak. Bo'sh bo'lmasa, agar ustunlagan bo'sh bo'lmasa, bo'sh bo'lmasa, roll
Demek mana mana shu yerda biz nima qilamiz? If nima? Bo'sh bo'lsami? Bo'sh bo'lsa, bo'sh bo'lsa mashinajari. Bunday yozamizmi? Ya'ni aytayapsizki, agar bazadagi javob ustuni null bo'lsa, ya'ni chunki biz uni formalchani javob ketganmiz. O'sha javob yo'q bo'ladigan bo'lsa, javob berish degan knopka hosil bo'ladi. Buni bunday qaqsalayn ham bo'ladi uni. Metki TR'da o'ziga mashqiladi. Buni narsani qilib ketilsa, bu javob denal bo'lsa, cho'q klass den. Mana TR class menejer qilsagan tiqchizardi shu. Ha? Nal qiymatga ega emas. Qatorni klassini qanday berardi? Linaqa fonini ko'rsatadimi? Mana kodga o'tsa hozir TR probel qolib ketdi. Mana TR class info degan narsa bo'ldi. Просто mana jadvalga qanaqa berib yuborishdi klassi. Mana qilmoqchi bo'lgan narsam bitta narsa o'sha nimalarni ichida xatolarda javob berilmagan savollarni prosta nima qilib qo'yapmiz alohida ajratib yaratib qo'yyapmiz xolos. Shunisiga qarab turib ishni vaziyatni nima bajarib amalga oshirish mumkin bo'ladi. Bu endi ko'rinishda o'zini yaxshilash uchun boshqa narsa uchun bo'lgan holat. Qanaqa savollarimiz bor? Chat bas bu. Bitta savol, bitta javob. Chat o'ziga. U endi javob berishda siz agar administrator xohlasa, yozilgan javobni pochtaga jo'natish bo'lsa, pochtaga jo'natib olsa bo'ladi. Hozir masalan savol yuborishda Tektariyasi bo'lmaydimi? O'zingizning pochta ozilatdingiz, pochtasiga javob yozdingiz. Aksariyat bor. Agar biz bu platformani foydalanuvchilar registratsiyadan o'tadigan qilganimizda, biz aytgandek narsa bo'ladi. Chunki bu odam o'zini login qilib, bu savolning javobini olarsa bo'ladi. Hozir общий ketaveradi, biz buni просто saytda o'sha pastansi klass nimasida qo'yishimizni chiqarib qo'yamiz. Tezkor savol javoblarni chiqarib qo'yamiz. Hozir endi hammalaring quyidagicha narsa qilasizlar. Aloqa degan jadvalni yaratasizlar. Aloqa degan jadvalimiz hosil bo'lib turibdi. Menga quyidagi narsani hozir chiqarib kelasizlar. Bu qanaqa bo'ladi? Sayt umumiy ko'rinishi bo'lsa, mana yerda javob berilmagan deb turib, sonini yozinglar. Yoniga javob berilgan. Ya'ni javob berilmaganda masalan 2 ta, javob berilganda 1 ta qilib chiqarib beruvchi nimani yozinglar. Tekshirish uchun aloqa degan tabliklarni hosil qilib, hosil qilishlaringiz ham shart emas. Mana shunday sizlarga
eksport qilaman mana. Mana tablitsa yordamida ishlaysizlar. Aloqasi bo'l. Shuni bazalangizga o'zingizning joyiga mana faylni bitta tashlasalaring o'zi mana qismini olib turib, ma'lumotlar bilan tashlasalaring shu tablitdan hosil qilib qo'yadi. Hozir endi sizlar tezkorlikda javob berilmagan xabarlar nechta, berilganlar xabar nechta. Ya'ni mana saytdagi mandagi xabarlar do'ngiga shu narsani chiqarib beradigan mexanizm yo'q. Qilishga hozirgi masalani qilish shunchalik murakkab emas. Oddiy ishda amalga oshirishimiz kerak bo'lar edi. Bu demak bizga mana sayt administrator qismida biz ishlayapmiz va admin functionni ichida men bitta funksiya ochishim kerak. Bu funksiyaning nomi function xabar soni degan bitta funksiya. Xabar soni degan funksiyaga men bitta nimani berishim kerak? Qiymatni berishim kerak. Masalan, qu degan o'zgaruvchi va bu yerda zapros qanday bo'ladi? Select yulduzcha from aloqa, demak men aytaman, agar qu 1 ga teng bo'lsa, men o'zim shartli holatda olyapman. Select yulduzcha from aloqa va javob teng na. Aks holatda SQL yoki aks holatdan o'rniga shartli o'zimiz ishimizni olib ko'rsak, qu 2 ga teng bo'lgan holat uchun SQL demak, so'rov ishlash tartibi bu ham demak, select yulduzcha from aloqa va javob teng emas. Na, agar siz ba'zan bo'sh qilib ketsangiz, shu bo'shlikka qarab ishlayverasiz. Demak, bu yerda bizga qilishimiz kerak bo'lgan ish global.con f barobar mysql query connection orqali sql bajarilsa hamda bu narsa return mysql num rows f da qaytarish kerak va sizlar mana xabarlar tagiga ssilkasi bo'sh qolaveradi hozircha, chunki bo'laveradi o'qilgan deb turib xabar soni o'qilgan bo'lsa 2ni berishimiz kerak ekan. Xabar soni 2 deb turib yozamiz va bu olmagan uchun xabar sonini 1 ga teng deb yozib tashlash mumkin bo'ladi va natijada agar hamma narsa to'g'ri ishlaydigan bo'lsa 00 deb yozdim ko'rdim. Nolmayaptimi? Bu vaqtiga qarab o'tib ketsa ham bo'ladi. Avtomatchani yusimi? Shuning nima bo'lsa, nimani o'zgartirish kerak deb so'rabdi. Javobni boş cevap
o'qilgan bitta, o'qilmagan 0. Bizda nima chiqishi kerak? O'qilmagan ikkita chiqishi kerak. Bazada endi o'sha nalni olib qo'yishimiz kerak bo'lyapti ekan. Demak, bizda bazada mana u ishlayapti ikkisi birida nimadir mana u yo'l bor, bu endi janaqa to'g'ri emas. Hozir biz endi chiqarish uchun shundan foydalanyapmiz. Mana u javob berishni ruchka qilib qo'yganim uchun buni nima deb o'ylayapti, masalan, mana o'zgartirib qo'yadigan bo'lsa, ya'ni yangi kiritilgan ma'lumotni birga teng bo'lsa bazadan bularni olgan javob vaqti bazada bizda uchtadan chiqish kerak agar juda shunaqa holat bo'lsa biz iloji yo'q o'sha eski nimani qo'llaymiz test degan polda qilib turib butun sonli ko'rinishda buni palmajam hammasini 0 qilib ketamiz o'z-o'zidan и o'sha test degan poldamizga qaysi savolga javob berilsa shuni birga tenglab ketamiz javob o'zi alohida javob berilgan berilmaganligi alohida bo'lib ketaveradi funksiyada ham vtest teng qancha vtest masalan bizda javob berilgan bo'lsa 1 javob berilmagan bo'lsa 0 masalan test barobar 0 test barobar 1 ko'rinishida demak qilib ketishimiz mumkin eng qizig'ini aytsam avvaldan beri bitta kurs ichida aloqa degan tadbirni o'tib olib ishlayapman import ko'rsat berayotganimda nari tablitsaga o'tib qoldim kimga qilyapman bilamanda shuning uchun bu tablitsaga o'tib qolgan ekan
natijalari ham chiqmayapti buni. Hop, demak tepadagi usullarimizni ham ishlab qolish ehtimoli yo'q emas. Demak, test formalchanyu qat atrijini 0 saqlash kerak. Bazada ma'lumot saqlash kerak va mana demak, o'qilgan, o'qilmagan 3. Ve biz bazadagi mana aloqa degan jadvalimizda ko'rganlaringdek yana mana degan yerdan aloqa degan jadvalimizda javob berilgan tabletkaning yana nomini birga tenglab ketishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi asosiy ishimiz mana javob berish mexanizmi. Demak, javob berishda biz mana m teng gb degan element bilan ishlayapmiz va mana joyda mana yozishim mumkin bo'ladi. If demak, getda kelayotgan m degan o'zgaruvchimiz gb ga teng bo'ladigan bo'lsa, javob berish bo'ladi. Bu demak, getda bizga uzatilayotgan id kunidagi demak ma'lumotni qabul qilib berishi kerak bo'ladi. Natijada biz mana mo savolga javob bermoqchi bo'lsak, mana javob degan narsa bo'lyapti. Faqat bizda javob berish degan funksiya hozircha yo'q. Javob berish degan funksiyamiz juda ham oddiy holatda bo'ladi. Javob ber id bilan demak ishlaydi. Bu funksiyani qiladigan vazifasi e'tibor bilan qarab turasizlar, juda ham oddiy. Demak, bu funksiya bizga foydalanuvchini xatiga kerakli bo'lgan javobni berish kerak. Bu yerga biz bitta text area'ni e'lon qilamiz. Text area'ni name javob bo'ladi va bundan tashqari forumni endi hidden tipdagi ma'lumotlarni uzatamiz. Demak, name bilan biz o'z navbatida m degan o'zgaruvchimizni javob berish ko'rinishida, bundan tashqari id tipidagi ma'lumotimizni o'sha id ko'rinishida demak uzatamiz. Va dasturni bu qismida text area'dan keyin biz input type submitni e'lon qiladigan bo'lsak, sq javob berish deb nomlangan funksiya va biz yozishimiz mumkin, agar biz tomonimizdan get yordamida sq qabul qilinayotgan bo'lsa, bu narsa bizga connectionda global holatda e'lon qilib qoladi. Mana javob berish uchun ma'lumotlarni qabul qilib oladi. ID get ID javob teng get javob. Bazada nima qilish kerak endi? Bazada update berish kerak. Ya'ni update aloqa set javob teng biz tomonimizdan berilayotgan javob. Hop, virgül bilan bazada bor bo'lgan ustunlar, javob vaqti. Bularda ham biz bir yo'l to'ldirib ketishimiz kerak. Javob vaqti now. Hop, test degan ma'lumotimiz 1 getting. Agar biz chop etishni ham demak belgilab ketadigan bo'lsa, biz shuni ham ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Chop etiladimi yoki yo'qmi degan holatini. Shuning uchun yana bitta input type radio name server value 1 chop etishligi olib qo'yibman, chop etmasligi olib qo'yibman. Demak, biz buni ham get bilan server deb olamiz. Yani C degan o'zgaruvchida va update'da demak bizi bazamizda mavjud bo'lgan chop etish degan ustunga bu son tipida bo'ladi, shuning uchun S'ni o'zini qo'yib ketamiz. Where id teng id. Demak, biz mana shu so'rovni bajarib qo'yadigan bo'lsak, aytilgan connectiondek shu bilan demak ishimiz tekshirib ko'ramiz. Mana xabarlar turibdi. Mana xabarga javob bermoqchimiz. Xabarni chop etsin. Javobi
Yaxshi degan javob. Javob berishdi, bersa mana o'zgardi. Ma'lumotlar bazasiga murojaat qiladigan bo'lsa, mana yaxshi, bu chop etish uchun mo'ljallanyapti. Javob ham berildi, javob berilgan vaqti va hokazo hamma narsasi mana shu joyda jam bo'lib, yagona bir platformada ishlashi mumkin bo'ladi. Endi oxirgi ish qolyapti, adminkadan tashqari va'da qilinadigan ish haligi faq degan bo'lib. Saytda demak faq deb nomlangan qismiga mana elementimiz o'zida demak mana biz faq degan holatni e'lon qilganmiz. Bu yerda biz qilishimiz kerak bo'lgan zapros quyidagicha. Select yulduzcha from aloqa va chop etish teng 1. Qo'shish mumkin and test teng 1. Ham javob berilgan. Endi mumkin emas o'zi aslida javob berilmagan xabar chop etish bo'lib qolmaydi. Har ehtimolga qarshi mana shu narsani ko'rsatib qo'yaveramiz. MySQL query connection orqali SQL bajarilsin. While ga demak. O'tkazilsin. Demak buni ko'rinishlari assotsiativ massiv ko'rinishida va har bitta ma'lumotni demak bir row polyasini otini nima edi title content javob demak h1 bilan title h2 bilan content va bu bilan javob. Bulardan keyin bitta gorizontal chizig'ni chizsin deb qo'yadigan bo'lsak, saytimizda mana interaktiv savol-javob qismi amalga oshiriladi. Savol uzun ekan, mana javob yaxshi javob beriladi. Endi mana shu joyda savolda ham iloji boricha uzun savol bo'lsa, shuni o'shuncha administrator belgilab beradi, qaysi savolga javob beradi, qaysi savolga javob bermaydi. Va biz hozir masalan shuni admin qismini ko'rsak, xabarlar turibdi, mana xabarga javob berib turib, okey deb turib, buni chop etmaslik sharti bilan meni berib yuboradigan bo'lsak, ma'lumot o'zgardi, hamma xabarga javob berildi, lekin faq bo'limida demak biz tomonimizdan berilgan savolga javob to'g'rimaydi. Chunki foydalanuvchi mana shu narsani to'liq o'zi ko'rsatishi, demak shu bilan ishlash imkoniyatini hosil beriladi. Bu joyda bitta narsa qolib ketdi, asosiy narsalardan bittasi veb saytda ma'lumot jo'natish. Mana shu ma'lumot jo'nagandan keyin diqqat bilan qarab turasizlar, mail degan funksiyamiz bor. Mail degan funksiyamiz quyidagi ishni bajaradi. Ya'ni mail degan funksiya siz tomoningizdan mana shu PHP server tomonidan aytilgan pochtaga aytilgan elektron pochta manziliga to'g'ridan to'g'ri demak xabarni yuborish vazifasini bajaradi. Mailda uchta narsa beramiz: to, pochtani oti. Men endi u odamning pochtasini bilishim kerak. Buning uchun hozir bazada bu joy yo'q. Biz mana u ID'ga qarab turib, bu ID savollar desa, shu joydagi nimani olishimiz kerak. Odam pochtasini olishimiz kerak. Hozir men sizlarga tekshirish uchun mana mail degan joyga men yozib qo'yibman masalan. test@mail.ru subjectga masalan yoziladi saytda savolga javob i mana message o'rniga men xohlasam nimani berib ketaveraman dollar javob yoki javob berildi deb yozib qo'yibdi va natijada biz xabar yuborishda a@mail.ru xabar send bilan ma'lumotni jo'natyapmiz. Buni administrator oynasiga nuqta vergula o'tib qo'yapmiz va mana xabarlarni ichida o'qilmagan xabar. Mana shu xabarga chop etish sharti bilan javob bor degan ma'lumotni jo'natadigan bo'lsa, o'zgardi bo'ladi va mana shu joyda o'zida agar saytingiz internetda ishlasa, hozir endi menda mana bu narsa shartli pochta erimni dokumentlar ID bilan yozib olib va nima qilgan uni qilib qo'yasizlar, o'sha odamning pochtasiga saytdan xabar ketaveradi.
Bu haber hazır biz ketayotganini mana o'z joydan bilib olamiz. Qantani tushamiz, qachon tushamiz. Mana temp ichida ML ichida mana 23 fevral 14:09 da test mavzuda saytda savol javob qilib mashinani ketyapti degan narsa bo'ladi. Bu uzi har chiqib ketdi degan narsa. Endi siz saytda o'rnatganingizdan keyin uni postli nastroykalari bor. Chip postasidan boradi, porti bor, SMTP degan narsasi bor. O'sha nastroykalarni sayt uchun bir marta to'g'rilab qo'yiladigan bo'lsa, prima shu mail degan funksiya bilan siz aytgan postingizga aytgan ma'lumotni xabar sifatida demak jo'natish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mana shu narsa bugungi sizlar bilan rejalashtirgan ma'lumotlarimiz edi. Qanaqa savollar bor? U odamlar savol beradi, admin o'z savollarida o'zi xohlaganlarni o'ziga chiqarib beradi. Bir nol qo'y, monitopetmani o'zi tanlaydi. Yo, aytasan. Eng ko'p o'qilgan bo'lsa, eng ko'p o'qilganini boshqa qilar. Eng ko'p o'qilganini siz aytgandek yanda so'z chiqilib sanash kerak, qaysini qaysi paytda kim o'qiyapti. Aqlan qanaq. Hop, uyga vazifa, mana tizimni to'liq yo'lga qo'yib keladi. Saytning chekkasida qayta aloqa degan qism bo'ladi, ashdan xabar yozib jo'natamiz. Adminkada shuni to'liq nastroykasi. Hozir mani nimamda, o'qigan sistemamda xabarga bir marta javob bersa bo'ladi, xolos. Sizlar berilgan javobni ham o'zgartiradigan qilib asab kerak. Bitta mana o'qilgan xabarlar bersak, o'qilgan xabarlar chiqish kerak, o'qilmaganni bo'lsa o'qilmagan xabarlar chiqish kerak. Ya'ni o'qilgan xabarlarga javob berish u bu narsalar bo'lsin, i a'da o'zgartirish degan mexanizmlar bo'lsin. Shu narsani to'liq amalga oshirib kelishimiz kerak.